Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Namuna mahallasi, Chuvalachi ko'chasida joylashgan. Uyimiz 2,5 sotiqdan iborat. Uyimiz atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, masjid, hamma sharoitlar bor. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, mahallamiz mana shunaqa asfalt bo'lgan. Va mahallamizda video kuzatuv moslamalari ishlaydi mahallamiz uchun. Hozir kirib, hovlimizni ko'rsatib o'taman. Bu yerga kirganda darvoza xonamizda joylashgan. Bu yerga bemalol 3 ta mashina sig'adi. Va bu yerda hovlimizni ko'rayotgan bo'lsangiz, mevali daraxtlari ham bor. Bu yerda ozgina yeri ham bor. Xohlaganlar narsa ekib qo'ysanglar bo'ladi yoki bassen yoki mashina uchun yana joy ham qilib qo'ysanglar bo'ladi. Juda ham fazli xonadon ko'rayotgan bo'lsanglar. Hozir kirib xonalar bilan tanishtirib o'taman. Uylarimiz g'ishtdan ko'tarilgan, devorlari bo'lsa shlaka blokdan ko'tarilgan. Bu yerda kirganda zal joylashgan. Uyimizdan strojniy mebellari qoladi, konditsioner ham qoladi. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, hamma sharoitlar bor. Bu yerda roditelskaya spalni joylashgan. Uyimizda 5 ta xonadan iborat. Bu uylarimizning tagi polniy podval. Bu yerdan tushib ketiladi. Podvalimizda xolodniy komnata qilib qo'yilgan, yarimi bo'lsa kadovka qilib qo'yilgan. Bu yerda yana bitta spalniyimiz joylashgan. Bu yerda bitta ayvonimiz joylashgan. Va bu yerda spalniy joylashgan. Bu xonamizni zal qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Va bu yerda ham bitta spalniy joylashgan. Bu yerda oshxonamiz joylashgan. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, yozda o'tirib ovqatlanadigan joyi yoki dam oladigan joyi. Bu yerda общий санузелimiz joylashgan. Va bu yerda hojatxona joylashgan. Bu uyimizni 90 000 deyishyapti, yana kelishiladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kommentinglarni kutamiz.